Assalamu alaykum, hammaga qalay salaman. Mamnaqa idishla sotadigan magazindaman. Hozir bu yerdan ozgina mollarni videoga olaman va Toshkentga xohlaganlarga zakazga jo'nataman. Undan tashqari butun Yevropaga jo'nataman. Kibeli bilan ishlayotdim, bilasizlar. Kibelini Toshkentga jo'natmayman, lekin butun SNG davlatlar, O'zbekistondan tashqari va Yevropaga jo'nata olaman. Toshkent bilan ularni shartnomasi bor ekan, o'shaning uchun men ular bilan ishlamaydigan bo'ldim. Faqat Toshkentga, ya'ni O'zbekistonga qolgan butun davlatlarga jo'nata olaman. Undan tashqari men bu ishlardan jo'nataman. Hozir sizlarga videosini videoda ko'rasizlar davomida, xudo xohlasa. Bu magazinimizdagi mana bunaqa naborlar, mana bu naborlarni har xili bor, Telegram kanalimga qo'yaman. Rangi, ya'ni har xil ranglari bor. Mana bunaqa naborlar orqada ham bor. Chunaqa orqagacha o'tmaydi. Bunda ko'rsataman. Keyin mana bu idishlar yoqdi menga. Chaqchuq idishlar, har xillari bor ekan bu yerda. Undan tashqari mana bitta ham bor. Mana bular oyoqlari, mana bunaqa yaltiraydigan xrustalni sharikchalari bor. O'zbekistonda juda mashhur bu idishlar, hozir bilasizlar. Ko'pchilik so'rayapti. Talab ancha, ya'ni sotishga ham olsanglar bo'ladi. Optim narxidan jo'natib beraman va o'zingizlarga ham olsanglar bo'ladi. Arzon. Mana men bilan qaranglar, toshli. Oyoqlari ham originalni. Yoqdi menga. Ya'ni O'zbekistonda dasturxonlarga mos. Mana bitta ham bularni shunaqa niqalari bor. Ko'rganingizdek naborlari. Bularni ham chaqchuq idishlari, meva idishlari, shokolad idishlari bor. Alohida alohida zakaz qilsanglar bo'ladi. Men bulardan hammasini rasmini oldim va jo'natib beraman. Xudo xolisi zakaz qiladigan bo'lsanglar, men bu salfetnitsa bilasizlar. Men bu ham salfetnitsa rasmlarini oldim bularni ham. Hammasini. Men bu yoqdi menga, buni tilla rangi ham bor ekan. Juda ham chiroyli yaltirar ekan. Biz ayollar faqat shu yaltir yulturlarga ishqibozmiz o'zi. Mana mana bunaqasi ham bor. I xuddi shuni tilla rangi ham bor. Undan tashqari mana bunaqa shakar, varenya, chaqchuq idishlatsa ham bo'ladi bularni. Mana bunaqa patnisligi ham bor. Patnisda 2 tali yoki 3 tali olsanglar bo'ladi. Mana bunaqa 2 tali idishlari ham bor. Bularni ko'rsatdim. Men bularni ko'rsatdim. Va hozir anu, men bularni ko'rsatdim. Mana bunaqa idishchalar ham bor. Mana bu idishlarni qaranglar, chiroyliligini, shakar sop qo'yishga originalni. Mana bu ham yo'qdi. Bularni narxini olmadim hali, hozir endi olaman. Undan tashqari mana bunaqa patnislar. Buni hozir anaqasini nima deydi, ta'riflab bera olmayman qanaqa chiroyli yaltirashini, ko'rinishini, но yaqindan qaraganingizda chiroyli. A mana mana bu boyagi salfetnitsani tilla rangi. Tashqaridan bir kutyaptilar. Men ham xuddi shu salfetnitsani mana bunaqa rulonli salfetka uchun naborim. Mana bu patnisam bor. Xohlaganlarga santimetrini yozaman, xudo xolisi. Mana bunaqa dumaloq patnislar bor. Mana bunaqa to'rburchaklari ham bor. Xullas, shunaqa gaplar. Haykalchalar kerak emas. Mana bu idishlar bor. Va mana bunaqa idishlar ham bor. Bittasi mana bu yarim kilo 700 gram i 1 kiloga ketadi. Mana bunaqa oyoqligi bor. Yi oyoqsizi bor, zakaz qilishingiz mumkin. Sinmasdan yetib boradi, baqvat korobkalarda jo'natiladi. Zakaz uchun menga yozasizlar, ekranda nomerimni yozib qoldiraman. Xudo xolisa yaxshi kunlarda ko'rishingiz, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Allohga omonat bo'linglar.